Yong'oqda chaqib turib turib mana bu holatga olib keltirib beradi. Chaqishini qaranglar, but-butini oddiy dana, o'rik dana, to'g'rimi-chi? O'rik danagida mana bu holatga olib keltiradi. Hozir sizlarga yong'oq chaqishini ko'rsatyapti. Do'stlar, qarang-a. Assalomu alaykum, siz Rustam Qosimov kanalini kuzatib bormoqdasiz. Bugungi videomizda sizlarga oilaviy biznes, ya'ni biznes deyam bombasi, ya'ni uy sharoitida kuniga 100 dollar daromad topadigan biznes, danani chaqadigan, yong'oqni chaqadigan va bodanni chaqadigan biznesni sizlarga ko'rsatib o'tkazamiz. Video davomida ko'radigan bo'lsalaring, 10 yoshli ukalarimiz, Umidjon va Javohir ukalarimiz ishlatib ko'rsatib berishadi. Ya'ni stanovda ishlatish juda ham qiyin emas, oddiy, shu bir kishi bo'ladi. Kimdan kim uskunada olmoqchi bo'lsa, pastdagi telefon nomerga aloqaga chiqarasizlar. Kanalimizda mehmonlar bo'lsa, pastdagi qizil podpisasi tugmasini bosib qo'yinglar, videomizni yoqsa klass, yoqmasa dislayk. O'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Biz videolarimizni boshladik. Mana biz o'z videolarimizni boshlab o'tdik. Ya'ni stanovda yasagan Abdurof akamiz, o'zlari usta akamiz, bu ukalarimiz o'sha Abdurof akamizning ukalari. Ya'ni video davomida ko'rsatib berishdi qana chiqarish jarayonlarini. Bu bo'lsa, ko'rakalaringda mana yong'oq shu oddiy yong'oq, o'zimiz yong'oq. Yong'oqda chaqib turib turib mana bu holatga olib keltirib beradi. Chaqishini qaranglar, but-butini. Yana har xil savol bo'lishi mumkin. Shuning misol uchun katta kichik yong'oq deman, diagonalni ko'pchilikdan savol tushadi. Katta yong'oq, kichkina yong'oq, ikkalasi teng kelib qolsa, bittasini chaqib, bittasini chaqmasa o'tkazmaydimi degan savol bo'lishi mumkin endi. Kuzatib boruvchilardan. Shu bu savollarga o'sha hammasini misol uchun katta bo'lsa ham, kichkina bo'lsa ham, bundan katta shu misol 4 xil, 5 xil razmerdagi yong'oq bo'lsa ham hammasini bir xilda chaqib beradi. Farqi yo'q stanovga. Ha, shunaqa. Bu tomoni danak. Shu oddiy danak. O'rik danak, to'g'rimi-chi? O'rik danak. O'rik danakida mana bu holatga olib keltiradi. Endi bilsalaring, bu shu mag'izi. Ya'ni mag'izni sotayotganda tuzlab turib sotishadi, to'g'rimi-chi? Endi tabiga qarab, misol uchun. Tabiga qarab turib asosiysi. Holatda o'zini sotsa ham bo'ladi. Bunisi bodam. Hozir bu danak bilan yong'oqni chaqadigan uskuna. Keyin yana bir joyimizga boramiz. U joyimizda, ya'ni bodamni chaqadigan uskunani ko'rasizlar. Batta faqat bunisi universal danak bilan yong'oqni chaqadi, lekin bodamni chaqmaydi. Bodam chaqsa qiladigan bo'lsa ham bo'ladi, bodam chaqadi. Universal qilsa bo'laveradi, uchovini chaqadigan qilsa bo'ladi. Bu o'sha ikkita mahsulot chaqadi. Uchinchisini, ya'ni bodam chaqadiganini video davomida ko'rasizlar. Endi bir ishlatib ko'rsatib beraylik. Ishlatib ko'rsatib berganimizdan keyin sizlarga hisob-kitobi qanday qilib 100 dollar foyda qoladi, daromad qanaqa bo'ladi, rasxodlar qanaqa bo'ladi, hammasini tushuntirib berib ketamiz. Abdurof aka. Xudo xolosa, biz bilmaymiz. Bo'ldi, ishlatavering bo'lmasa. Ana, xolos. Ishlash jarayoni tepaga solar ekan-da. Hozir sizlarga yong'oq chaqishini ko'rsatyapti. Tozalagan qolib, keyin tozalab beramiz. Do'rishlab qo'yilgan-a? Bir kunda Abdurof aka qancha yong'oqdi? Chaqadi bu. Soatiga 50 kilo, 60 kilo chaqadi. Soatiga 50 kilo, 60 kilo. Demak, 2 soat ishlaydigan bo'lsa, 100 kilo chaqib qargan-da, ha? Ovozi ham juda baland pasagan-a, shu tomoni yaxshi ekan. Uy sharoitida hali qo'shnilarga ham ortiqcha ovoz chiqmaydi. Shovqin suron shum bo'lmas ekan. Ishlashini qaranglar, tixa. Mana hozir uskunani o'chirdim, endi sizlarga o'sha hisob kitobini qilib beramiz. Archalisa shunaqa ekan aka. Bir pas archilar ekan. Asosiysi Abdurof aka, buni tayinlaydigan bo'lsa qatga ketargan aka, sotish qanaqa bo'ladi? Mag'izlami? O'zimizning ichki bozorlarga ketadi asosan, eksportga chiqib ketadi yong'oq mag'izlar. Eksportga qatga degan, eksport degani? Eksportga har xil Turkiya davlatlariga, Arabiston, Eronga chiqib ketadi ko'proq. Eronga-da? Shunaqa. Mana foydasi qanaqa bo'ladi aka? Misol uchun, hozir siz mana shu yong'oqni necha puldan olyapsiz?
Hazır ki payette yongağda 15 bin somdan 25 bin som geçe yongağ var halatıya karab. Halatıya karab ha? Halatıya karab. Bu 15 milli 20 milli diyeceğiniz kanak endi? Bu her kıl, misal mağazıya karab, bahalıysız bana koçağın yüp kalırlığa karab bahalıysız. Çünkü karab bahal narhlanadı. Narhlanadı. Bana boya unda aldığını ko'rsatib ketdingiz, yong'oqni ya'ni chaqilgandan keyin holatiga ham qarab sortini bilish mumkin. Mana qora chorlari aka, sortining nomi nima edi biladi? Bular mana o'sha novot, novot gajraydi bu. Mana novot rangi. Oqlari? Oqroq, buning oqlari bor endi. Bular oq mag'iz bilan, bular qizil bo'ladi. Hozirbayda shu novot bilan qizil aralashgan mag'iz bor xolos mayda. Qarang hozir 15 ming 20 mingdan oladigan bo'lsangiz, chaqqandan keyin necha puldan sotiladi? Chaqqaningizdan keyin, misol uchun 20 minglik yong'oqda hozir o'sha hozirda 7 mingdan olingan yong'oq bo'lsa, oddiy hol, buni chaqasiz 50 kunlik biz sharoitlarda shu vodiy territoriyasi beradi. Shu holat hozir 50 kunlik. 50 kunlik beradi, ha, 50. Buni 17 mingdan olgansizlar. Necha puldan topshiryapsiz hozir? Shu bo'lmasa 48 ming 50 ming ketadi bu. 48 ming 50 mingdan ketarkanda, demak teng barobar qoladi degani. Shunaqa. Teng barobardan ham ko'proq endi. Endi optimga sotiladigan bo'lsa 50 kunlik hisoblanaveradi, to'g'rimi aka? Shunaqa. Demak 1 kilosidan hisoblaganda 20 ming so'm foyda qoladi deganimizda, 1 kunda 50 kilo chaqadi deyapti, to'g'rimi? Bu degani 50 kilo chaqadigan bo'lsa kuniga 100 dollar foyda qolar ekanda, agar yong'oqni o'zini chaqadigan bo'lsa, to'g'rimi aka? Shunaqa. Kuniga bir soat ishlatadigan bo'lsalaring yetar ekan aka. Mana o'zingiz hozir qatga sotyapsiz mana shu chaqilgan yong'oqlarni aka. O'zimiz ozroq bo'lsa shu Chorsu bozoriga. Chorsu. Ko'p bo'lsa shu haftasiga 3 kilo, 4 kilo bo'ladigan bo'lsa Toshkentga optim bozoriga olib chiqamiz. Toshkentga optim bozorga-da. Tushunarli. Keyin Abdurahim aka bularni mana chetga sotish dedingiz-ku. Qanday qilib sotiladi bular? Eksport qilish. O'zi xaridorlar istab keladi o'zi. Istab keladi-da? Istab keladi, ha. Qaysi shaharlardan misol uchun? Davlatlardan ko'proq shu Turkiyadan keladi, arab davlatlaridan keladi, Qozog'iston, Rossiya, shunaqa. Hozir siz chetga sotganingiz yo'q-a? O'zbekiston talabi yetarli bo'lyaptimi o'zi? Chetga eksport uchun katta avion kerak. Katta avion kerak deydilar. Hozir sizlarga ko'rsatayotganimiz oldin mana yong'oq bo'ladigan bo'lsa, yong'oqni bir kun uyitib qo'yiladi aka. Yong'oq uchun 24 soat o'tiladi. 24 soat suv ichida turish kerak. Sababi suv ichida turganda ozgina yumshaydi. Yumshagandan so'ng stanoga solinadigan bo'lsa, sinmasdan butun holatda chiqadi. Shunaqa qo'lda chaqchiladigan bo'lsa ham, misol uchun bari o'tiladi. Stanog qo'l farqi yo'q. Qo'lda chaqiladigan bo'lsa ham, qo'lda chaqiladigan bo'lsa ham bari o'tiladi. Hozir mana ko'ryapsizlar, monisi sinib ketgan. Endi bu nimaga singan bo'lishi sababini tushuntirib ketamiz. Mana yumaloq bo'lib to'ppa bo'lib turibdi-ku. Bunisi suvda uyitilgani, mana mo'lari. Narigi tomoni uyitilmagani. Hozir o'sha narigi tomondagisi quruqrog'i. Quruqrog'idan bir ikkita o'tib ketib qopti mana stanoga solayotganimizda. Shuning uchun bunday bo'lib sinib qolgan. Mana agar suvga bir kun 24 soat turmaydigan bo'lsa, bunday bo'lib turib sinib chiqadi. Mana. Shuning uchun uyitiladi. Bu o'sha qurug'idan aralashib qolgani. Keyin Abdurahim aka, bunisi 50 kilo chiqaradi deyapsiz-a? Buni oldin boy aytib o'tib ketdingiz. Buni kattasidan yasab beraveramiz. Ko'proq chiqaradigan degan dedingiz. Talabga qarab turib chiqarib beraveradi-da? Ha. Talabiga qarab, masalan, obyomiga qarab o'sha qiladigan, o'sha sotiladigan savdogarda obyomiga qarab turib yasab beraveramiz. Yasab beraveradi. Kattasi bir kunda qancha chiqaradi? Bir soatda qancha chiqaradi? Katta soatiga o'sha 100 kilo, 120 kilo. 100 kilo, 120 kilo. Unag'iga misol qo'ssangiz ham bo'ladi. Obyomiga. Teng barobar ko'proq chiqaradi aka. Kecha chiqaradigan qilsa ham bo'ladi. Tushunarli. Hozir bu danak bilan yong'oq chaqadigan necha puldan yaxshi uskunalar? 1000 dollardan sotilyapti buni. 1000 dollardan sotilyapti. Bir oyda chiqarib olsa bo'lar ekan-da, yaxshi ishlaydigan bo'lsa. Shunaqa. Keyin qarang, hozir mana asosiysi chiqarish muammo emas ekan. Bildik o'sha. Sotish asosiysi, to'g'rimi aka, klient. Buni sezonni hammi bu ish aka? Sezon emasmi? Sezon, misol uchun bu yong'oq sotib yurgan odamlar, savdogarlar o'zlari yaxshi bilishadi. Bularga o'sha sezonda farqi yo'q, nimaki yil 12 oy ketaveradi-da. Ketaveradi, ha. Hali yangi ish boshlaganlar bo'lmasa, hali qiziqqan yoki hali qiziqib ko'rganlar bo'ladi, sezonni boshlaydi, ko'k payt bo'ladi, ko'k payt sotib oladi-da, o'sha archib, chaqib, shunaqa qilib undan keyin yana boshqa ishini davom ettiradi. Prosta hali qiziqishga qo'yadiganlar shu sezonda qila oladi, xolos, bir ikki oy qila oladi.
Bunda asosiysi ikki ishlarga nima tushunishimiz bo'yicha. Bir kishi sop tursa, bir kishi shu qo'lda ortib turadi, to'g'rimi aka? Shu qo'lda solib chiqarib, solib chiqarishga bir kishi yetadi, lekin qo'lni tozalashga bir 3-4 kishi misol bo'lsa yaxshiroq bo'ladi, to'g'rimi aka? Bo'lsa ish tezroq yuradi. Yana tezroq yuradi. Endi mana danakda aytaylik aka. Bu o'sha oddiy danak. Danakda ham razmeri kichkina kattalari bo'lishi mumkin. Uni qana chiqaradi aka? Razmeriga qo'yadigan joyi bor buni. Aha. Shu razmeriga qo'yiladi. Misol uchun unga qarab, undan keyin misol mana bu danak bo'ladigan bo'lsa, shuni razmeriga qo'yib olasiz. Bu tomonda kichkina danaklar bo'ladigan bo'lsa, shuni razmeriga qo'yib olasiz. A, mana bu yerda razmeriga qo'yadigan joy bor ekan, mana. Xudo xolasa, agarda zakaz qilinsa, misol aralash bo'lib ketgan danakni ham chaqaradigan qilib berib olasiz. Razmeriga ajratmasdan, o'sha bitta o'zi solganingizda, o'zi razmeriga keltirib oladigan ustanov qilib chiqarib bo'ladi. Endi buni ham bitta ishlash jarayonini ko'rsatib beraylik, keyin bozorga qanaqa ketishini tushuntirib beramiz. Ketdik. Mana, mana shu holatda tushadi. Keyin ichini ajratib olinadi. Buni ham sindirib yubormaydi. Yaxshi chiqaryapti aka. Buni qancha chiqaradi bir kunda? Soatiga hisoblab ko'rmaganman, lekin hozir misol o'rtacha. Oshib ketsa, hozir mana ko'rdingiz-ku? Hozir bir 10 sekund, 20 sekund ishladik hali hozir-a. Aha. 10 sekund, 20 sekundda yarim kilo mana misol chiqarib berdi-da. Yarim kilo chiqarib berdi. Yarim kilo atrofida bor-da hozir qo'limizdagi danagan. Bu ham o'sha 1 soatda 50 kilo chiqaramikan aka? Shunda undan ko'proq chiqarish kerak. Undan ko'proq chiqaradi danakdagi. Endi aka danakka keladigan bo'lsa, necha kilo olyapti danakda? Danak holatiga qarab. Xo'p, danak holatiga qarab 5000 so'mdan 10000 so'mgacha bo'lyapti hozir. Bu 5000 10000 deganingiz qanaqa? Kichkinami, kattami? O'sha misol haligi aralash bo'lsa, aralash hali katta kichkina deb o'xshamasiz. Katta kichik hammasi aralash bo'ladigan bo'lsa, o'sha 5000 hali sara-sara zo'rlar bo'ladigan bo'lsa 10000 gachada. 10000 so'mga. Hozir mana chiqargan daragimizda ham o'zim 5000 so'mdan olib keldim. 5000 so'mdan olgansiz. 5000 dan oldim buni. Necha bilan sotishyapti danakdagini, mayizini? Danakda mag'zini narx ko'tarilmasdan oldin 28 ming sotishgan. O'shanda danakning narxi 2800 so'm, 3000 so'm bo'lgan. Aha. Hozir endi mag'z narxini to'shni men bilolganim yo'q. Lekin hozir danak ko'tarildi, mag'z ham narxi qo'shilgan, ko'tarilgan. Necha pul sotyapti primerni? Primerni 38 ming 40 ming atrofida bo'lsa kerak. 38 ming 40 ming. 50 kilosidan qancha mag'z chiqadi ekan buni? 50 kilosidan 130 beradigan bo'lsa, o'shanda 15 kilo mag'z chiqishi kerak. 15 kilo. Eng hali past hisob kitobda-da, undan yuqori ham beradi, beradigan mag'zlar bor-da. Undan yuqori, eng past hisobda hisoblasangiz ham, misol uchun 50 kilosidan 15 kilo mag'z bersa, qancha foyda qoladi aka bundan? Daromad qanaqa? Daromad misol endi oddiy qilib tushuntirganda 30 minglik mana danak oladigan bo'lsangiz, hech bo'lmasa sizga foydasi 20 ming, 15 ming atrofida qoladi. 1 kilosida. 50 kilo bo'lmasa ham o'sha sof aka. 20 ming so'm bundan 100 dollar foyda qilsa bo'layotganda aka. Lekin yana bir tomoni bor. Buni mana shu mag'izda, misol uchun o'raydi mag'zini buni sho'rlab turib, pukovka qilib, hali barlarga sotishyapti. Barlarga-da? Buni sho'rlash qanaqa bo'ladi mana? Buni sho'rlash sho'r suvga o'tasiz. Namakob. Ha, namakob sho'r suvga o'tib turib, сразу ozgina qurigandan keyin qovurib olsangiz bo'ldi, shu effektni beradi shu holatdagini. Tushunarli. Sotish qanaqa mana? Chiqardi ham deylik. Sotuv qanaqa bo'ladi? Talab qanaqa bo'ladi? O'zingiz qatga topshiryapsiz buni? Buni bozorlarga shu sho'rlamagan holatda bozorlarga sotilgan buni. Endi boya keyin barda deb aytib o'tib ketdingiz-ku? Ha, shunaqa joylarga misol uchun borib pukovka qiladigan bo'lsangiz, shu bitta pukovkasiga 30 grammdan soladigan bo'lsangiz ham buni, bitta pukovkasini 1.5 ming sotsangiz, hisoblab chiqdim, o'shanda 50 minglik olgan danagingiz, 50 ming olgan danagingiz shunda 150 ming pul bo'layapti. 150 ming. Ha, misol qarangda mana. 5000 so'mdan 10 kilo danak oladigan bo'lsangiz, 10 kilosidan 3 kilo mag'iz bersa, mag'izini misol 3 kilo mag'izingiz sizga 50 mingga to'xtaydigan bo'lsa, buni qovurib, pukovka qilib 30 grammdan pastkilasangiz, 3 kilo mag'izingiz 30 grammdan 100 pachka bo'ladi. 100 pachka. 100 pachkasini 1.5 mingga sotsangiz 150 ming pul bo'ladi. 150 ming so'mda? 150 ming so'm pul bo'ladi. Abdurahmon aka, bularni pochoqlarichi?
Bu poçaklara sizge misal için bu yan pul kılaman degenge. Bunu navoyla satıladı, her kıl işlep çıkar uçla satıladı. Kopiga baholanıp satıladı. Uzunge misal yakında baholadan klient geldi. Her bir kilosiga 1,5 ming so'mda shunaqa yong'oq pochoqqa, banan pochoqqa, bodom pochoqqa shunaqa qilib 1,5 ming so'mdan kilosiga klient keldi. Buni endi yoqishadi, to'g'rimi aka? Buni asosi yo'qadi, yana qanaqadir ishlab chiqarishga qayta ishlaymiz deyapti. Nima qilishni lekin aytgani yo'q. Qayta ishlashga chiqarishadi. Demak, kilosini 1,5 ming so'mdan sotib oladi. 50 kilo 1 soatda chiqaradigan bo'lsa, demak 75 ming so'mga sotsa bo'lar ekan, to'g'rimi? Shunaqa. Endi buni pochog'i ham pulda baribir. Pochog'i ham pul. Misol atxotlari ko'p, ishlarda atxot chiqqanini tashlab, yomasa musorga tashlab olasiz. Buni hech qanaqa musor chiqmaydigan holatda. Bu yong'oq biznesda yoki o'ri danay biznesda, bodom biznesda shu qilganlar o'zi hammasini yaxshi tushunadi. Buni umuman hali uvol qiladigan joyi yo'q. Mana sizlarga boya aytib o'tganimizdek, bodomda chaqadigan mana shu uskuna bo'ladi, kichkina, ixchamgina. Hozir Abdurof akamiz qanday ishlash jarayonini ko'rsatib beradilar. Bu ham 1 soatda 50 kilo bodom chaqadi aka. Shunaqa 50 kilo 60 kilo chaqadi. Ya kichkinagina, ixchamgina. Tashlayvering. Chichasini tashlayamiz, ko'rsatib beraman. Bodom bo'ldi. Qo'lingizni oling. Mana chaqilganini ko'ringlar. Uji bo'ldi, bu chaqilib bo'ldi. Bunday qilsa uji chaqildi-da mana. Ikkita qo'llar bunday qilasizlar, uji chaqilib bo'lgan. Razmerini o'sha qo'yib qo'yilsa bo'ldi-da buni ham. Shu razmerini keltirib olish kerak. Razmerini keltirib olsa bo'ldi. Buni hozir necha bilan sotilyapti? Chaqilganidan oddiy bodomga nisbatan. Chaqilgan mag'zinimi? Mag'zlar Bakalım hamdolar aka. Shunaqa bo'lyapti. 46 ming 47 mingmi? Bodamni o'zichami? 50 minggacha bo'lyapti ekan mag'zi. Mag'zida 50 minggacha. Bodamni o'zini necha pulda oladi? Bodamni 15 dan 18 minggacha. Shu holatdagi mana bodamda 15 mingdan 18 minggacha bo'ladi. Tem baravar qolayotganda bundan ham. Bu talab qanaqa ketadi buni? Qatga ketadi asosiy aka? Bu ham o'zimizning ichki bozorlarga, yoki nimaga eksportga ketadi bu ham? Eksportga. Bu ham xuddi shu quruq meva, misol yong'oqmag'iz Turkiya, shahar xil Eron, Qozog'iston, Rossiya tortganda buni ham shu eksportga shu davlatlarga chiqib ketadi. Mana shu holatda chaqiradi, ha? Bo'ldi.